Bugungi videoda biz binar opsion qimor yoki haqiqiy ishmoq. Binar opsionda pul ishlash asosiy sirlari, tradingda o'yin va ish o'rtasidagi asosiy farq, azart bu yerda katta qopqon degan mavzularni so'ngiz hamiz. Hammaga salom internet, sizlar bilan Dado. Binar opsion qimor yoki haqiqiy ishmoq. 2013-2016 yildagi binari va forex olamida tartibsizliklar avjiga chiqqan payt bo'lgan. Aholini ochiq ko'ngilligi va ishonuvchanligidan o'zlarini qora sxemalarda foydalangan firibgar brokerlar oqibatda aholini ularga qimorxona sifatida qarashlariga olib keldi. Hozir binari va forex brokerlar regulyatorlar tomonidan qora spiskaga olinib, tarmoqdan mutlaqo o'chirilgan bo'lsa ham, o'sha paytda bu soha obrosiga yetkazilgan zarar ko'pchilikni esida bor. Oldin regulyatorlar ularni joyiga qo'ygunigacha brokerlar ochiq-oydin hamyoningizga qo'llarini solishgan bo'lsa, hozir regulyatorlar qattiq nazorati va treyderlarni oqni qoradan ancha ajrata olishni o'rganganlaridan keyin ularni oldingi sxemalari ish bermay qo'ydi. Brokerlar azarti juda baland auditoriyani o'zlariga jalb qilishlari juda shart va shu bilan birga regulyatorlarni jig'iga tegmasliklari kerak. Shuning uchun ular ehtiyotkorlik bilan reklamalarni aynan sport stavkalar auditoriyasiga qaratdilar. Shundan keyin brokerlar futbol va avtopoyga, ot sporti va boshqa turdagi sport turlariga sponsorlik qila boshlashdi. Ham qonuniy reklama, bunga regulyatorlarning e'tirozi yo'q, ham azarti baland auditoriyaga ega bo'lishdi. Hozirgi brokerlarda ilgariga ahmoqona reklamani endi ko'rmaysiz. Nima aynan sport o'yinlariga sponsor bo'ldi brokerlar deb so'rasangiz, javobi aynan azarti kuchli auditoriya aynan shu sohalarda jamlangan va bu binari brokerlarga asosiy kerakli narsa. Mayli, brokerni xohish istagi o'z yo'liga. Bizni bunchalik qiziqtirmaydi. Bizga faqat o'zimizning foydamiz muhimroq. Binari brokeri bizga nimani taklif qilyapti? Broker bizga bor yo'g'i narxlar harakatidan foyda olishni taklif etadi. Bu sohaga ish sifatida yoki bor yo'g'i o'yin sifatida qarash bo'lsa, bizani tanlovimiz. Buni hayron qolarli joyi yo'q, chunki bu yerda o'yin uchun ham, ish uchun ham qulay muhit yaratilgan. Qaysi tarafni tanlashimiz bizning ixtiyorimizda. Sabr va toqati yo'q auditoriya binari opsionni qimor o'yini deb balansi 0 ga tushgunigacha bemalol o'ynashi mumkin. Hech kim ularni puliga o'zlaridan boshqa xo'jayin emas. Binari opsionga jiddiy yondashgan va ish deb qaragan sabrli treyderlar o'sha yo'qotilgan pullardan xohlaganlari cho'lishlari mumkin. Bitta narsani yodda tuting. Tradingda ko'p sonli sabrsizlar yo'qotgan pullarni aynan shu sabrli treyderlar olishadi. Shuning uchun ham bu yerda pul kerakdan ortiq. Qimorni boylayotgan odam chetdan brokerga reklama qo'yotgan YouTube treyderlarini ko'rib, u ham tez kelib, tez pul ishlab, bir haftada millioner bo'lib ketib, mazza qilib umrini oxirigacha ishlamaslik xohishida kelsa, aksincha, reklamalarga uchmasdan o'zini fikri bilan ish tutadigan treyder bo'lsa, tradingni asoslarini, ya'ni texnik va fundamental tahlillar bilan ish tutib, sabrsiz xayolparast qoldirgan pullarni o'z hisobiga chiqarishadi. Bu treyder uchun ham asosiy ish, ham yordamchi ish bo'lishi mumkin. Buni videoni oxirigacha ko'rganingizdan keyin tegiga yetasiz. Binari opsionda pul ishlashning asosiy sirlari. Ajablanarli tarafi shundaki, oddiy qarshilik va yordam zonalarini o'zini qo'llab, katta foyda topgan treyderlar ko'p. Ammo statistika bo'yicha, birinchi marta broker shilganlarni 90% azartga berilib, qaytib kelganlarida avval yutgan summalarni va uning ustiga depozitlarini ham brokerga qoldirishadi. O'shaning uchun siz ko'pchilik qilgan xatoni qaytarmaylik. Bizning vazifamiz sizni ogohlantirib qo'yish. Buni broker ataylab uyushtirgan deb o'ylasangiz adashasiz. Oldingi videoda aytganimdek, kotirovka bir xil, faqat sizning ichki holatingiz har xil bo'ladi. Qo'rqoroni, yordam va qarshilik zonalarini signal sifatida ishlatishga shoshilmang. Ularni kuchli yoki kuchsiz va hali tasdiqlanmagan yoki tasdiqlangan yordam va qarshilik ekanligini bilishingiz va albatta money management qoidalarini esdan chiqarmasligingiz kerak. Qanday bu zonalarni tasdiqlangan va kuchliligini aniqlashni sirini sizga aytsam, kuchli qarshilik ilgari yordam zonasi bo'lgan. Aksincha, kuchli yordam zonasi esa ilgari narx uchun qarshilik zonasi bo'lgan. To'g'ri, hech narsaga qaramasdan, boshga achitmasdan, faqat omadga tayanib, yuqoriga va pastga tugmasini bosish sizning qo'lingizda. Bunda omadingizni bersin. Beta sizdan hech kim ertalab soat 8:00 da ish joyingizda bo'lishingizni talab qilmaydi. Bizda kimdir asosiy ish sifatida, kimdir aksincha qo'shimcha ish sifatida bo'sh vaqtlari bo'lganida kirib soqqani qilib, qaytib o'zlarining ishlari bilan shug'ullanishlari mumkin. Agar binari opsionga jiddiy qaraydigan bo'lsangiz, buni o'zingizni kichkina biznesi sifatida qarashingizga maslahat berardim. Shunda ancha mas'uliyatni his qilasiz. Chunki buni biznes sifatida qarashni bir qator plus tarafi bor. Ishonmaydigan bo'lsangiz, internetdan oddiy do'kon yoki boshqa bir xizmat ko'rsatish nuqtasini ochish uchun qancha hujjat, vaqt, pul talab qilinadi. Shuni bir qiziqing, keyin aytasiz, bizani gap to'g'rimi yo noto'g'ri deb. Tradingda o'yin va ish o'rtasidagi asosiy farq.
tradingda o'yin yoki qimor moddiy manfaatdorlik uchun ma'lum bir voqea yoki ma'lumotlarga pul tikishni nazarda tutadi. Bunday holda asosiy e'tibor aynan omadga, boshqacha qilib aytganda ehtimollik nazariyasi sizning foydangizga ishlashiga qaratiladi. Omad bu yerda sizning asosiy ittifoqdoshingiz. Oddiy qilib aytadigan bo'lsak, bu hech qanaqa asoslarsiz, hech qanaqa rejasiz ishlash uslubini nazarda tutadi. Tradingda ishlash bo'lsa, o'z xatti-harakatimizni asoslay oladigan holatlarni ishlash nazarda tutiladi. Ya'ni texnik va fundamental asoslarga tayanib, depozitdagi pulni qiymatini to'g'ri taqsimlab, plus va minus sdelklarni hisobini olib, shu bilan bir qatorda to'g'ri brokerlarda strategiyamizni foydalangan holda qulay aktivlarni ma'lum bir savdo sessiyasida ishlash degani. Bu yerda hamma narsa treyderning maqsadiga bog'liq. Trader misol, tezkor daromad olishga shoshilmaydigan sovuqqon, vahimalanmaydigan va sdelkalarni o'ylab oshadigan bo'lishi mumkin. Yoki bu yerda hozir o'zida pul ishlashni xohlaydigan, shoshqoq, azartga tez beriladigan, keyin sdelkalarni ko'r-ko'rona ochadigan ham bo'lishi mumkin. Sovuqqon treyderlar asosan sdelkalarni 1 daqiqaga emas, kamida 10 daqiqaga ochishni ma'qul ko'rishadi. Aksincha, o'yinchilar bo'lsa, opsionni eng qisqa muddatlarini 30 soniyadan boshlab 1 daqiqagacha sdelkalarni ochishni xush ko'rishadi. Sovuqqon treyderlar 100 talab aktivlar orasida chigirtkaga o'xshab sakrashmaydi. O'zlariga va vaziyatga qarab bir nechta aktivni tanlab, narx harakatini shoshilmay analiz qilib, shular bilan ishlashni ma'qul ko'rishadi. Aksincha, vohima treyderlar bo'lsa, shu qisqa vaqt ichida pul ishlashlari mumkin bo'lgan joyni topish niyatida aktivlarning harakatini analiz qilmasdan, unisidan bunisiga sakrashadi. Yana ayting, betta hammasi sizga bog'liq. Xohlasangiz, Martingale 5-chi pog'onasiga jam foydalaning, agar depozitingiz shuni ko'tara olsa. Lekin mabodo narx sizga qarshi harakatlansa, davleniyingiz oshishi va depozitni kodda bo'lagidan mahrum bo'lishingizni oldindan biling. Yoki money management qoidasidan foydalanib, eng ko'pi depozitni 5% bilan sdelkaga kiring. Shunda davleniyingiz ham oshmaydi, mazangiz ham qochmaydi. Shunday qilib, binary opsionda bemalol trading tahlil asoslaridan foydalanib soqqa qilish mumkin. Har qanday vosita singari uni bemani qimor o'yinlariga osongina aylantirish mumkin. Odatda bunaqa holat yangi treyderlar bilan sodir bo'ladi. Azart bu yerda katta qopqon. Binary opsionlarga yangi kelgan treyderlar asosan tushadigan qopqonlari bu birinchidan brokerlarning reklamalariga uchib, uni ustiga YouTube'dagi binary opsionlarga 100% li strategiyalarni yoki tipa 100% plus signallar berayotgan treyderlar qopqoniga tushishadi. Boshidan fundament noto'g'ri qo'yilgandan keyin ularning xayolida binary opsion shunaqa ishlaydi degan xom xayol muhrlanadi. Aslida unaqa signalchilar yoki boshqa shunga o'xshash maslahatchilar sizni o'yin avtomatini dastasini tortishingizga turtayotganini aytishmaydi. Shularni dastidan yangi kelganlarni hammasi betta pul ishlash bu bo'lmagan narsa. Lahatron deb aslida to'g'ri yondashsa, ularni hayotini ancha yengillatadigan ajoyib vositadan mahrum bo'lishayotganini bexabar bo'lishadi. Texnik tahlil, psixologiya, pulni boshqarish, amaliy tajriba va boshqa ko'pgina narsalarni asoslarini hisobga olmaydigan treyderlarning 80% bittada brokerni boyitib, oyin oxirida 0 bilan chiqib ketishadi. Bir yil ichida betga kelgan 100 ta treyderlardan faqat 20 tasi qoladi. Professionallar qanday ishlaydi? Ular hech qachon omadga ishonmaydi. Ko'p yillik tajriba, bozor mexanizmlarini tushunish, narxlar harakatiga ta'sir qiluvchi texnik va asosiy omillarni tushunish, ularning barchasi ularga bozordan pulni doimiy ravishda olishga yordam beradi. Yangi va vohima treyder har daqiqada sdelka ochib tashlasa, boshqa tajribalilar kerak bo'lsa kuni bo'yi sdelkaga kirishni bitta ideal nuqtasini kutishlari mumkin. Bu deganim, tajribali treyder kuni bo'yi ko'zi oqib ketgunigacha ekranga qarab o'tiradi degani emas, balki o'z savdo strategiyasi uchun qulay holatni topib bo'lmasa, sdelka ochmaydi deganim. O'yinchi, qimorboz, sdelkaga va bank yoki yarim depozitini qo'yib yuborishi ham mumkin. Professional treyder kamdan-kam hollarda depozitini 1-2% dan ko'prog'ini xavf ostiga qo'yadi. Xoh binary opsionlarda bo'lsin, xoh forexda. Xulosa, binary opsionlar siz uchun qanday bo'lishini o'zingiz tanlaysiz. Bu birovga emas, faqat sizga bog'liq. Agar kazino bo'lishni istasangiz, muammo yo'q. Bu yerda barcha imkoniyatlar mavjud. Ikkita tugma, yuqoriga pastga, kerakligicha baland foiz to'lovlari, xohlagancha aktiv va bir kunda xohlagancha pul ishlashning imkoniyati. Marhamat, xohlaganingizcha o'yning. Ko'pchilik o'ynayapti. Depozitda tugamaguncha. Agar siz undan doimiy pul topadigan va tugamas bitmas foyda kanali sifatida foydalanish xohlasangiz, albatta, bunga sizda hamma imkon bor. Buning uchun sizga oldin aytganimdek, trading asoslarini o'rganishingiz kerak. Yana aytaman, hammasi sizni o'zingizga bog'liq. Bu yerda siz faqat o'zingizni depozitingiz, ya'ni pulingizni o'zingiz xo'jayinisiz. Birovlarning puli bilan ishlamaysiz. Hech kim sizni deb ezib turib olib, soqqam joydami, nima bo'yapti deb azabingizga tegmaydi. Betta ko'p gapirishga hojati yo'q. Chunki bu cho'ntagingizdagi sizning shaxsiy ishingiz.
Time management sizga yordamchi bo'lsin. Ayniqsa Toshkent vaqti bilan kechqurun soat 21:00 atrofida ko'pchilik uyga qaytganda va dam olayotgan bo'ladi. Aynan shu paytda binary opsion traderlari uchun eng ideal vaqt desa bo'ladi. Chunki grafiklar o'zgaruvchanligi ancha pasaygan va narx harakatini bemalol qarshilik va yordam zonalarida sokin harakatlanishini kuzatishimiz mumkin. Betta ikkita imkoniyat mavjud va siz bu bozorda nimaga erishmoqchi ekaningizni qanchalik tez qaror qilsangiz, shunchalik bettagi treyderlik yo'lingiz ravshanroq bo'ladi. Sizdan bitta katta iltimos, kim nima yaxshi desa, ishonib ketmang. Chetdan qarab o'zingizni fikringiz bilan ish tuting, xo'p? Keyin eng asosiysi 100% signallar yo 100%lik strategiyalarni qidirib, qimmatbaho vaqtingizni sarf qilmanglar, xo'p? Chunki bu vaqtingizni bekor o'tkazib bo'ladi. Undan ko'rasi demoga o'tiringda, sekin o'zingiz uchun qaysi aktivlarda va qaysi vaqtda ishlashingiz sizga qulayligini sekin fundamentini quyuring. Betdagi eng katta sirni yana bittasini aytay sizga. Hammani strategiyasi faqat o'zi uchun ishlaydi. Birovni boy qilgan strategiyani olib turib, o'zingizga ishlatsangiz, umuman teskari natijalarga erishasiz. Bu fakt. Buni biz bir marta emas, ko'p marta sinaganmiz. Misol keltiray sizga, Stochastic Oscillator 1950-yilning oxirida Investment Educators korporatsiyasi prezidenti George Lane tomonidan ishlab chiqarilgan va butun umri davomida uni boyitgan. Bu indikator yaratilishiga ancha vaqt va kuch talab qilinganiga qaramasdan, hammaga foydalanishlari uchun mutlaqo bepul berilgan. Lekin natija 50-50. Hamma ham George Lane va uni jamoasi erishgan yutuqlarni ko'pini qaytara olmaydi. Bu indikator aynan yaratuvchilarga va uni to'g'ri qo'llay olgan treyderlarga katta foyda keltiradi. Chunki narx harakatini hamma o'z nuqtai nazaridan kelib chiqib baholaydi va qaysi savdo uslubini qo'llashni treyderlarni o'zlari hal qiladi. Bugungi tema haqida kommentariyalarda fikrlaringizni kutamiz. Albatta qoldiringlar, hammasini o'qiymiz, hammasiga javob qaytaramiz. Eng asosiysi kanalga podpiskani o'rnatib qo'ying. Qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Shunda yangi foydali video chiqishi bilan sizga apovishchenie keladi. Shunda birinchi qatorida ko'rish imkoningiz bo'ladi. Qaysi ma'lumotlar sizni qiziqtiradi? Shu haqida yozing. Hammani xohish istagini yig'ib, keyingi videolarda dop informatsiya sifatida qo'shib ma'lumot beramiz. Oldin aytganimizdek, videoda time codes bor. Ular sizga videoning ichidagi kerakli ma'lumotlar oson topishingiz uchun qoldirilgan. Shu bilan birga sizga qulay sotsial netlarda bormiz. Agar shaxsiy iltimosingiz bo'lsa, yozib qoldiringlar, albatta javob olasiz. Hozir bo'lsa, kanalimizni qo'llab-quvvatlaganlarni hammangizga poddeshka uchun andushi minnatdorchilik bildiramiz do'stlar. Hammaga katta rahmat. Keyingi videoda ko'rishguncha sizlar bilan dado bo'ldi.